Billurlar zarpayan dostlaşış mümkün. Durlaganga tansiq taom oshirish mümkün. Odam qilgan ishni odam uddalar u muhabbatsiz ayting qanday yashash mümkün. Ko'ksingdagi kesak emas, yurak bo'lsa. İnsan degan kimgadir sal kerak bo'lsa. Bu dunyoda yashashdan bir tilak bo'lsa, muhabbatsiz ayting qanday yashash mümkün. Tosh bo'lsa ham, mehr ko'rsa ketgay iya. Osh ko'ngil o'z yoriga yetkay suyib, sevmas bo'lsa, bobur umr o'tkay kuya. Muhabbatsiz bilmam qanday yashash mumkin. Taqdir etsa, yigit menga yuz samanni. Yosh o'tdi deb, sovutgaymi ko'z tanamni. 80 da ham sevib qoligim qiz sanamni. Muhabbatsiz axir qanday yashash mumkin? Muhabbatsiz axir.